Nima? Qanday qilib yo'qab ketdi? Bu rostmi, singlim? Shu bizmi eshitishni anqiramayli qoldik. Balki mahallaga bola o'g'irlar paydo bo'lib qolgan o'xshaydi. Buningda bir sabab bormi qanday? Men har qancha bo'lsa-mu, sizni o'nchilik vijdonini yo'qotib qo'ygandi deb o'ylamayman. Lekin menga qizim lozim. Qanchalik badal to'lashdan qat'iy nazar, uni topmay qo'ymayman. Qimarga tikilgan bovoq. 6-qism. Nemish bo'ldi singlim, yig'lama. Dedi Saodatxon Zaynabning yeshini so'rtib. Bolam. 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 Bolam o. Zaynab shundoq deb gapining oxirini chiqara olmay yig'lab teliqibla qoldi. Balığı nim bo'ldi singlim, chaqqan danga. Saodatxon shundoq deginicha Zaynabni yo'lab uyga elib kirdi. Uyda bola ko'rinmaydi. Zodi nim bo'ldi, danga singlim. Balık qani? Akşam beshikka yotqizib qo'ygan. Atgan uxlavasam, mushundaq vaqirib uyg'otdi. Men bu nim bo'lgandi deb anqiramay qarasam balamiz yo'qturdi. Dedi G'olib Zaynabning o'rnida javob berib. Nima? Qanday qilib yo'qab ketdi? Bu rostmi, singlim? Dedi Saodatxon yig'idan o'zini to'xtata olmayotgan Zaynabga qarab. Zaynab yig'lab o'tib, rost degan ma'noda beshini lang'ishtirib qo'ydi. Bu qandaqmi mumkin bo'lsin? So'rdi Saodatxon hayron bo'lib. Shu bizmi eshitishni anqiramayli qoldik. G'olib shundoq deb Saodatxonning ko'ziga qarayanmay boshqa yoqqa qarab oldi. Chaqqan saqchiga ma'lum qilayli. G'olib ukam, sen yeziliq saqchixonaga berib ahvolni ma'lum qil. Bu yerda cho'qqin bir masala bor. Balki mahallaga bola o'g'irlar paydo bo'lib qolgan o'xshaydi. Dedi Saodatxon yig'lab o'zini yo'qotib qo'yayotgan Zaynabga tasalli bergach. Men saqchixonaga berishdan qo'rqaman. Bir kun qarab boqamdiq ya, balkim tepilib qola. Dedi G'olib jiddiylashib. Nima? Mushundaq vaqtda qo'rqaman deganmi gapmi? Sana deb qo'yay ukam. Uyinglarda bir mushuk yutmadi, balki bola yutdi, bola. Bu ishga sal qarsang bo'lmaydi, juma. Agar bola tepilmasa, ayolingning qandoq bo'lib ketadiganligini bilamsan. Farzand degan onaning yuragi bilan o'xshash. Voy, tez bo'la, azmangni azmay. Dedi Saodatxon zardi bilan. G'olib noiloj uydan chiqib ketdi. Saodatxon Zaynabga tasalli berib, ko'nglini yasab degandek yig'isini pastlatgan bo'lsa-mu, Zaynabning ko'ksi chinqilib sut eqishga boshladi. Saodatxon bir chinini ilib, uning ko'ksidagi sutni seg'ib yurib, chinqilishni pastlatdi. G'olib uydan chiqqandan keyin yez bozorga berib saqchixonaga kirmasdan ko'chalarni maqsadsiz aylanib 1-2 soat vaqt o'tkazib uyga qaytib keldi. Zaynab bilan Saodatxon umid bilan G'olibga qaradi. Saqchilar bola yutib 24 soatdan keyin ondan tekshirish olib boramiz deydi. Dedi u yolg'on so'zlab. Nima? Qandoq gap bu? Bola o'zi yo'qab ketmagan tursa, aniqli birsi o'g'irlab ketgan gap. Balını o'g'irlagan odam tepib olsin deb 24 soat saqlab turmaydi. Hamma ahvolni tafsili aytdingmi? Dedi Saodatxon onunğa ishonmagandek. Dedim-ey, Saodatxon acha, ularningmi ish bajarish qoidasi bor-ekan. Hamda ular shundoq deb turib olsa, zo'rlab akagilib bo'lmaydi bu yerga. Agar taqdir balani bizga buyurgan bo'lsa, tepiladi. Bizga buyurmagan bo'lsa, har qancha qilsaqmi tepilmaydi.
Shuning uchun o'zimizni tamkin tutib, atrofliq o'ylashib ish qilaylik. Dedi G'olib qiydigandek qilib. Zeynep bo'lsa xuddi jonsiz haykallik bir nuqtaga tikilgunicha unsiz yig'lab o'ltiradi. Nima deding ukam? Taqdir bizga buyurmagan bo'lsa, bola hayot tug'ilmaydi. Xuddi bola o'zingning bolasi emasdek gap qilsan-ku. Ay bo'ldi, men amalini qilay. Saodatxon ocha shundoq degunicha chiqib ketib, mahalla ko'ydikilarga xabar yetkazib, ularni safarbar qilib, mahalla ichini izlashni boshladi. G'olib bo'lsa, uyda Zeynepga tasalli beryotdi. Uning bergini tasalli emas, balki uni bu qismatlarga bo'ysunishga da'vat qilyotdi. Bo'ldi, ko'nglingni yerim qilma. Taqdir qismatimiz shu o'xshaydi. Bu bola yo'qolib ketsa, yana birini tug'ib olsang bo'ladi emasmi? Bundoq yig'lab yursang, o'zingni tugashtirib olasan, ha? G'olib shuncha gaplarni qilayotgan bo'lsa-mu, Zeynepning qulqiga kirgandek emas edi. Xuddi birsi hozir uning bolasini ko'tarib kirib keladigandak yoshga to'lgan ikki ko'zi ishga tikilgunicha o'ltiradi. Nefis lavlari bo'lsa pat-pat titrab, ko'zlaridan monchoq yoshlar to'kiladi. Hey, men san gap qilyapman. Hey, bayatdan beri tamg'i gap qilmadim. Bundoq yig'lab o'ltirganingga bola oldinga kelib qolmaydi. Dedi G'olib jiyli bo'lgandek. Sizdan amsi qanday qilaman? Siz hech nima bo'lmaysiz. Odamning degan bir tal mushiga yo'qib ketsa-mu, ko'ngli yerim bo'ladi. Men qarsam-ku, siz hech nima bo'lmagandek. Dedi Zeynep jonsiz, bo'sh ovozda. Ha, men hech nima bo'lmadim, to'g'ri deysan. Undaq bo'lsa, sana o'xshash yig'lab, hangrab bersan bo'ladi ekanligini. Agar rostli shundoq qilganga tepildigan ish bo'lib qolsa, men sendan o'ta yig'latdim-jimi? Bo'ldi. Ko'nglingni yerim qilma. Yana tug'ib olsang bo'ladi emasmi? Bo'ldi, G'olib. Siz bu to'g'riliq menga gap qilmang. Men azaldan sizdek bag'ri tosh odamni ko'rib baxmabdi ekanman. Bola tug'ilgandan tortib mushu kamgacha uni quchog'ingizga elib erkiltib baqdingizmi? Otiliq nazaringizni qarab baqdingizmi? Ras, sizdan so'rab baqay. Acaba siz qarz bo'lib qolgan yiliqi odam sizni izlab kelmas bo'lib qoldi-ku? Buningda bir sabab bormi qandaq? Men har qancha bo'lsa-mu, sizni unchalik vijdonini yo'qotib qo'ygandi deb o'ylamayman. Lekin menga qizim lozim. Qanchalik badal to'lashdan qat'iy nazar, uni topmay qo'ymayman. Dedi Zeynep qayta boshdan kuchga to'lgandek bo'lib. Chunki u tuyuqsizlik G'olibdan gumon qilib qolgan edi. Nima deyapsan, ey? Mendan gumonlayapsan? Sana deb qo'yay. Eski bo'lsam-mo, men bir dada. Gerçi amaliyatimni ko'rsatmasam-mo, ishimdan azoblanyapman. Bo'pti, bu gapni anglamagan bo'lay. Agar yana shundoq gap og'zingdan chiqadigan bo'lsa, mendan yomonlama, ha? Anladingmi? G'olib shundoq deb uningga hayva qilganicha uydan chiqib ketdi. U chiqib ketishiga Saodatxon bilan mahalladagi bir necha ayollar kirib uningga tasalli berib, bir necha soat olmon bo'lishgandan keyin chiqib ketishdi. Shunda qilib bugun bir kun o'tdi. Bolaning hech qanday izdirki bo'lmadi. Zeynep uchun bu kun nihoyat azobli kun bo'ldi. Har qitim bovoqning simosi ko'z oldiga kelsa, ko'k kaptardek buqildab yig'lab, yuraklari puchilinib ketadi. Zeynepning har qanday badal to'lsam bolamni topmay qo'ymayman degan gapi G'olibni ansirtib qo'ygan edi. Agar Zeynep soqchixonaga berib ularga bo'lgan ishlarning hammasini so'zlab bersa, aniqki G'olib gumonliq odam bo'lib qoladi. Uning bu qo'rqinchoqligida hammani iqror qilib o'tishi turg'onli gap edi. Shularni o'ylagan G'olib shu kechda Musa Tonkayni izlab berib, uningga bo'lgan ahvolni aytdi. Ayolim
menden gumonlanib qolgan o'xshaydi. Ishlardan chatoq chiqmas. Gap senda, laqva. Og'zingni ching tutsang, hech ish bo'lmaydi. Agar og'zingni chiqarib qo'ysanglar, hammamiz balo qilamiz. Men bu odamlarim deb qo'ydim. Bu ishlar besqib bo'g'icha meni izlab kelmaydi. Sen deb qo'yay, senmi buningdan keyin meni izlab kelma. Boshqalar gumonlanib qolmasin yana. Agar bu ishlar og'zingdan chiqib ketib qolsa, yaxshi kun ko'maysan, dedi Musa onunga popozi qilib. Xotirjam bo'ling aka. Men og'zimni ching tutaman. Aras, bola bu shaharda emas-ku. Buni so'rab nima qilsa? Bu maxfiy. Lekin sen deb qo'yay. Ayoling balin topima deb xam xiyol qilmasin. Balkim bola bu kamgacha bardigan yerga berib bo'ldi. Balin ep ketgan o odamning ta'sir doirasi sal cho'ngroq. Shuning uchun har qanday qiyin qistoqqa uchirsangmi, og'zingdan chiqib ketib qolmasin. Og'zingdan chiqib ketib qoldi. Bu dunyoda sen hayot yuramaysan. Shundoqla menmi o'tirdi tonishtirganligim uchun menimi boshqa yotmaydi. Amal ba ayolingni bu niyatidan yondirgan. Eng chatoq yeri ayoling meni ko'rib qoldi. Lekin mening kim ekanligimni uqmaydi. Faqat shu sening menga qarz ekanligingni uqdi. Shundaqdimi yana sal qarashqa bo'lmaydi. Chunki boshqalar orqali surishtirib bo'lsa meni tepib olishi mumkin. Tutama 200 ko'y pulni. Endi qildigan ishing ayolingga yaxshi muomala qilib, uning yendan ayrilmay, uni niyatidan yondirib, balini izlash to'g'riliq harakat qilmoqchi bo'lib qolsa, to'sishing kerak. Uqdingmi? Dedi Musa pulni uning qo'liga tutqizib. G'olibning pulni ko'rib yuraklari hayajonda so'qib ketdi. Xotirjam bo'ling aka. Bu ishlarni menga qo'yib eting. Pulli bo'lsa, men qilolmaydigan ish yo'q, ha? Dedi G'olib onunğa xoşamat qilib. Amsi shundoq bo'lsin. Endi buningdan keyin meni bu ishlar besqib bo'g'icha izdimgan bo'lamdi. Musa shundoq deb G'olibni yo'liga selib o'tib, motosikletni minib shu kechining o'zida nahiyaga yurib ketdi. Ko'p qismliq ovozliq asar 13 yoshlik ona. Abdori Arzugul Akram. Mikrofon oldida Yusufjon Abdurahmon, Bahargul Habibullah. 7-qism. Hazır öydeki gaz poruqumi chiqib, uyning havosi almishib bo'lganligini sezgan Saram eshik derazalarni qaytadan yepib, qizi Aliyani yotoq uyga ilib kirdi va uningga "Qan aytdi, qulqum senda" degandek qarab o'ltiradi. Aliya bo'lsa yana meshildab yig'lashga boshladi. Qizning og'ziga qarab, engiga tushib qolgudek bo'lib ketgan Saram achchiqdan yerilgudek bo'lib, "Meni to'la kesildirmay, tez gap qila. Hillili buvang bilan Mardan akang kirib qoladi. Endi aytmaydigan bo'lsam, uyning derazasidan pastga tashlab o'taman, bildingmi? Undan keyin o'zimni sakrab o'lib olaman. Meni unda qilmaydi deb o'ylab qolma" dedi. Aliya mishildab yig'lab turib, "Undaq bo'lsin sen aytib beray, appa. Biz rasli xato qildik. Bundaq bo'lishini o'ylamabdik-miz" dedi. Qizining gapini texmi tushunolmagan Saran, "Hey, juvoy nimak? To'la tilingni chaynamay, u nomusiz sharmanda go'yning kim ekanligini aytib berdim. Gapingdan qaraganda o'zing xalaf qilgan o'xshamamsan. Undaq bo'lsa, akamni urma appa, bo'landi." Qizi Aliyaning degan gapini tushunolmagan Saram achchiqdan yerilgudek bo'lib, bo'g'ilib ketgan edi. "Hey, nomus qilmaydigan sharmanda qanjoq. Nashoyan nomussiz ishni sen qilsang, nemishqa akangni urg'idayman? Gap qila." Achchiqdan ko'ziga hech nima ko'rinmagan Saram qizi Aliyaning chechidan qamallab tutib, yana urishga boshladi.
Çünkü bu işni akam bilan ikimiz qilgan tursak. Saremning qizi Aliyaning chechini qamallab tutgan qo'llari bo'shib ketdi. Uni urvatgan yana bir qo'li ko'tarilgan peti havoda laylab turardi. Uning ko'z oldi qorong'ulashib, yotoq uy to'xtamay aylanib, cho'gilashga boshladi. Yotoq uy cho'rgalab, bir quyun qaynamga aylanib, Saremni quyun qaynam ichiga olgan edi. Bir g'aza aylangandan keyin Sarem hushidan ketib, go'plik qilib yerga yiqildi. Apsi Saremning hushidan ketib, yerga yiqilib yetib qolganini ko'rgan Aliya qo'rqqandan chirqirab yig'lashga boshladi. Appa, ko'zingizni iching achinim, appa. Nima bo'ldi sizga? Meni to'liq qo'rqitmang. Appa, ko'zingizni iching. O shundoq. U shundoq deb yig'lig'inicha turbidan muzdek suvni elib chiqib, Saremning yuzlariga chechishga boshladi. Soğuq sudan andikib, hushiga kelgan Sarem oldida tizlanib o'ltirib, zar-zar yig'lab, o'zining yuzlarini eytib turgan qizi Aliyani ko'rdi. Saremning birdilla qizi Aliyaga ich ag'rib qoldi. Bu ichida "Numussiz sharmanda ablah, bechora bolani behli qo'rqitib, qattiq zakti silvatgan o'xshaydi. Shuningga mening o'tkilimdan o'tilish uchun hatto akisini qurbon qilishdan uyalmayotdi" deganlarni o'yladi. Sarem qizi Aliyaning yo'lishi bilan asta o'rnidan turib, karvatga kelib yetib oldi. Uning mengisi portlab ketadigandek chinqilib, og'rib ketyotdi. Aliya chapdastlik bilan yostiqni elib kelib, opasining beshiga qo'yib berdi. Sarem birdam yotgandan keyin sal o'ngshilib qolgandek bo'lib, o'zining beshini siqib, yenida mishildab yig'lab o'ltirgan qizi Aliyaning qo'llarini tutib, mehribonlik bilan "Jinim bolam, sendan o'tinib qolay. Rost gap qilgin. Bu ishni zoti kim qildi? Ha? Sen bek qo'rqib ketgan o'xshaysan. U ablah senga tahdid soldimi?" deb so'radi. Ammo Aliya "Jinim oppa, bo'ldi so'ramaman. Menga hech kim tahdid solgan yo'q. Boshda Mardan akamning unda qilishiga qo'shilmagan edim. Keyin menmi akamga amroq bo'lg'achqa o'zim xohlab qildim." Saremning endi qizi Aliyaning gaplarini anglab verishga toqati qolmagan edi. Chunki Aliya hech bir soxtalik ishlatmagandek turardi. U shundoq tabiiy so'zlayotdi. "Siz ishga bormagan vaqtingizda sizning yoningizda yotardim. Har doim cho'ng dadam bilan cho'ng onam xo'rak tortidi. Men xo'rqirab, g'alati chiqargan ovozdan bekli qo'rqib ketardim. Undaq vaqtlarda sizni chin quchoqlab, o'zimdek qo'rqinishni bosatdim. Siz yo'q vaqtlarda o'zim yolg'iz ayrim o'rinda yetib, qo'rqqanimdan beshimga yotganni chin cho'mkib oldim. Bir kuni shundoq beshimga yotganni purkab yotsam, akam sal qiziqqan holda asta yotganni qayirib, menga qarab, hayron bo'lgan holda, "Aliya, sarang bo'ldingmi ukam? Yotganni beshingga purkab, o'zingning uzr qilib burab yotmoqchimiding?" dedi. Men akamning degan gapiga xafa bo'lib, "Sen nimani bilading? Beshingni yostiqqa qo'ysangla pushildab mushukdek uxlab ketadi ekansan. Men cho'ng dadam bilan cho'ng onamning xo'rak ovozidan bekni qo'rqaman. Shuning uchun beshimni yotqanga purkab, u ovozlarni anglamaslikka tirishiman" dedi. Akam sal hayron bo'lgan holda, "Hay, Aliya, undoq bo'lsa opam bor vaqtida hargiz beshingni yotqanga purkab yotmaysan-ku" deb so'radi. Men uningga "Opam bor vaqtida albatta u ovozlardan qo'rqmayman-da. Chunki opam meni chin quchoqlab yotadigan tursa" dedi. Mening gapimni anglagan Mardan akam kulib ketib,
Undaq bolsa mening yanımga kela ukam. Menmi sening akang bolgandikin seni chin quchoqlab yotsam, qo'rqmay uxlaysan dedi. Ammo men qo'shilmadim. Nim deydigan sen aka? Sen degan o'g'il bola tursan, qandoq sening yaningga kirib yotdiman? Hech nima bo'lmaydi, ahmoq qiz. Men degan sening akang tursam, undaq bo'lsa ikkimiz bir yerga o'rin silib, sening qo'lingni ching tutib yotay. Unda sen qo'rqmaysan. Dedi. Men o'ylab baqib, bu amalning bo'ladiganligini, akam mening yenimda qo'limni tutib yotsa, qo'rqmaydiganligimni his qilib, ma'qul bo'ldim. Biz o'rnimizni bir yerga silib, yaqin yotdik. Akam mening qo'llarimni tutib yotdi. Men o kech qo'rqmasdan shundoq rahat uxladim. Shundan keyinki siz ishqa ketgan kechalari akam bilan birga yotdim. Akam har doim men uxlayolmasam, chochlarimni silab, meni uxlatib qo'yadi. Keyincha siz bor vaqtingizda sizning ikki yaningizda ayrim yotdik. Ammo kechasi siz uxlab ketganda sizning bosh tarafingizdan bir-birimizning qo'lini tutishib yotdik. Bara akam bilan yotsam, akamdan yasirmaydigan bo'ldim. Kunlar o'tgan sari akamni qo'limni tutib yetishdim. Meni qo'yniga tiqib, quchoqlab yotadigan bo'ldi. Men buningdan nihoyat rahatlik his qilatdim. Kunlar ashundoq o'tib, bir oy bo'lganda, hatto sizning kechasi qaytib kelmay, ishlashingizni umid qiladigan bo'lib qoldim. Chunki sizning qo'yningizda yotgandan akamning qo'ynida yotsam, bek shirin uxlaydim. Buningdan necha oy ilgari bir oqshom akam meni quchoqlab yetib, faqatla uxlay olmadi. Men uningdan, "Nim bo'ldi aka? Uxlay olmaysan-ku? Men bilan yotsang uyqung kelmayotdi ya. Undaq bo'lsa ayrim o'rin silib yotay," dedim. Ammo akam, "Hargiz undaq demachinim singlim. Mendan ayrilib yotaman degicha meni o'ldisangchu, sendan ayrila olmayman," dedi. Meni texmi chin quchoqlab. Men akamning bag'riga chaplashib yotdim. Birdan shundoq yotgandan keyin akam menga, "Aliya, seni suyib qo'ysam bo'lamdi?" deb so'radi. Men qilcha norozi bo'lmayla, "Albatta bo'ladi aka, sen degan mening akam tursan," dedim erkilab, uni quchoqlab turib. U meni chin quchoqlab, boshda yuzlarimga so'ydi. Ondan quloqlarimga, bo'yinlarimga, lablarimga suyishga boshladi. Men boshda akam yuzlarimga, peshonamni so'yganda illiqlik his qildim. U quloqlarimga, maydilarimga, lablarimga so'yganda sal beorom bo'lib, badanlarimning sezgur a'zolari kuyishgandek bo'lib, butun badanlarim bir xil shirin his tuyg'uga kelib qolgan edi. Akam mening ko'ksilarimni silashga boshladi. Sizmi bilasiz, necha vaqtda sizga ko'nglim ko'ksimga surkilib tegib ketsimi, og'rib ketayotganligini aytgan edim. Ko'ksim amdili ko'tarilgan bo'lg'achqa qichqim kelgandek beorom bo'ldim. Ammo akam maydilarimni so'yib, hatto ko'ksimni so'yib sho'rashga boshladi. Oxir mening kusurimni soldirib etdi va menga yolborib, "Jinim singlim, sen faqat chidmayotman. Men senga bek amroq. Bizmi kinolardagidek qilib boqaylimi? Men ko'rgan kinolarda ashunda qilsa bek payiz bo'ladi ekan," dedi. Men boshdan norozi bo'ldim. "Unda qilma aka, opam bilib qolsa bizni uradi." "Hey ahmoq qiz, sen demisang, men demisam opam qandoq biladi? Sen menga amroq emasmi?" Rostini aytsam, men akamga bekla amroq bo'lib qolgan edim. Shunglashqa akamga bek qarshilik qilib ketmadim. Akam boshda oyoq tarafimni, badanlarimni qo'li bilan yenik siladi. Bir vaqtida oyog'imdan kirgan ochiq bir og'riq menga chiqib to'xtadi. Og'riqqa chidamay ochiq tovlib etibdiman. Akam og'zimni alqonlar bilan etib oldi. Beshimizga yotganni purkib olgan edik. Mehmonxona uyda yotgan bovam bilan momam xo'rakni bo'lishiga tortib,
uxlab ketgan bo'lg'achqa mening ovozimni anglamagan edi. bilan unga ilinib, Elqut ovozliq asarlar apchisida hamkorlashib tarqatildi. Ko'p qismliq ovozliq asar 13 yoshlik ona. Abdori Arzugul Akram. Mikrofon oldida Yusufjon Abdurahmon, Bahargul Habibullah. 8-qism. Men ağrıqqa chidamay akamga yilinishga boshladim. Unda qilma aka, sendan o'tinib qolay, bek og'rib ketdi. Sen bek payzi bo'ladi degan eding-ku, bek og'rib ketdi. Men yig'ladim, ammo akam "Mana umaqsanglim, hozirli tugaydi, tatliq singlim, men sen bek amroq, sen bir umr qo'g'dayman. Hech kimga seni tak etkizib chektirmayman, chiroyli singlim." Akam shundoq deb meni ash ko'zlaricha suyib, ishini davomlashtirdi. O kecha bo'ldi unda qilmag'in, bek og'rib ketdi deganimga unamay, mushu bir qitimla deb meni bir necha qitim ashunda qildi. Keyin meni suyib, paplab, chin quchoqlab uxlatib qo'ydi. Atisi o'rnimdan turman desam, belimning oyoq tarafi og'rib, o'rnimdan faqatla turolmadim. Ming tasda akamning yordamida o'rnimdan tursam, ostimizga solgan ko'rpa qon bo'lib ketibdi. Akam menga "Men mehmonxon uyda buva momamlarni gapga tutib turay. Sen opam ishdan kelguncha chondurma yuyib, parning yiniga yulab qo'yib qo'ygin. Opamga hargiz aytma o'maqsinglim. Sen momang omroq-ku. Agar opamga aytib qo'ysang, men o'zimni binodan tashlab o'lib olaman" dedi. Shuningdan keyin akam har doim siz onunga xarjlagan deb bergan pullarni xarjlamasdan to'plab, men obdan narsalarni ilib berdi. Siz uyda bo'lmagan vaqtlarda mendan ayrilmaydi. Uydan hech yerga chiqmay, men bilan o'tirdi. Men bora akamdan faqatla ayrilolmaydigan bo'lib o'ginib qolgan edim. Siz ishdan tushib uyga qaytib kelgan oqshimisi akam bilan erkin ozoda yotolmay, har ikkimizning ichimiz siqilib ketadi. Siz bir kun kechgacha dujurnilikda turib ishlagandikin, uxlab uyquga g'arq bo'lganda, asta akam mening yonimga o'tib, meni quchoqlab yotdi. Tong etishga yaqin sizning uyg'onib, bizni ko'rib qilishingizdan qo'rqib, yana o'rniga berib yetib oladi. Jumladan, siz uyda bor vaqtingizda erkin ozoda akam bilan birga bo'lolmay, har ikkimizning ichimiz siqilib ketadi. Kunlar o'tgan sari men akamni yaxshi ko'rib, amroq bo'lib qilayotgan edim. Akam bu ishni qilishni talab qilsa, men qarshilik qilmay, o'z roziligim bilan akamga ishtinimni silib berdim. Akam menga "Aliya, meningdan ayrilib qilishni, mening binodan sakrab o'zimni o'ldirib olishimni xohlamasang, hargiz bu ishlarni opamga aytmag'in. Sen bilan men aytmasamla hech kim o'qimaydi" degan edi. Bir kuni muallim o'quvchilarga balog'atga yetish jarayonidagi fiziologik o'zgarishlarni so'zlagan vaqtida o'g'illar bilan qizlarning o'sib yetilish jarayonidagi badanda bo'ladigan o'zgarishlar to'g'riliq so'zlab, qiz o'g'illarning baldir yetilib qilishi, bir-birisiga bo'lgan intilishi va jinsiy talab, yot jinsliklarga bo'lgan qiziqishi, 14-15 yoshli qiz o'g'illarning bir-biriga qiziqishi va intilishi normal ahvol. Bundaq vaqtda o'z hissiyotini qattiq kontrol qilib olmasa, osonlik xatolashish yuz beradi. Shuning uchun qiz o'g'illar 13 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan oralikda o'zaro orliq saqlashi kerakligini
Bo'lmasa, o'zininki shu badanning fiziologiya o'zgarishidagi talablarni muhabbat deb tushunib bilib, xato ishlarni qilib qo'yadiganligini, buninglik bilan qizlarning qo'rsqida qilib, bir umr pushaymonda qoladiganligi to'g'riliq so'zlagandilar. Shundala akam bilan bizning xato ish qilganligimizni his qilib, qo'rqib ketdim. Ammo bu vaqtida biz bekli kechikkan edik. Men akamdan birdan ayrilolmaydim. Uyda akam yo'q vaqtida mening ruhim akam bilan birga chiqib ketgandek, jismim xuddi qurib qaqshal bo'lib ketgan mo'ridakla his qiladim. Akam uyda bor vaqtlarda xuddi menga hech bayram bo'lgandek xushal bo'lib ketdim. Shunlashqa men akamning har qanday talpini o'z roziliqim bilan qabul qilib keldim. Sendan o'tinib qolay, opa. Bu ishlarni sana aytganimni, akam bilan ikkimizning ishlarini bilib qolganingni uningga hargiz aytmagan bo'lsang, hamda akamni ayblab urmagan bo'lsang, bo'lmasa akam o'zining jiniga qasd qilib o'lib oladi. Akamdan ayrilib qolg'im yo'q. Aliya esa deb yig'lab ketdi. Saramning quliqiga Aliyaning keyingi gaplari kirmagan edi. Uning xiyol kaptiri buningdan bir necha oy burunqi o'zining diqqatini qo'zg'agan o'g'li Mardonning singlisi Aliyaga yaqinchilik qilgan ish harakatlari birma-bir kino lentisidek ko'z oldidan o'tishga boshladi. O vaqtlarda Saram qilchilik boshqacha o'y xiyol qilmaganligi uchun o'g'li Mardonning bu ishlarini singlisi Aliyaga kuyinganlik, qarindoshlik mehr muhabbati deb o'ylab, ulardan suyunib ketgan edi. Bir kuni Saram o'zi amalli qo'g'dig'ichi bo'lib ishlayotgan O'ltiraq rayonida aholi a'zolarini tashkillab, cho'ng tipdagi tozaliq ilib berilgan edi. Shu rayonning amalli qo'g'dash ishlarini zimmasiga ilib, darvozaga qarayotgan Saram bu aholidagi kishilarning oldiga kirib, ko'ziga chiliqmaydigan bulong pushqoqlardan tutib tozalab, axlatlarni 3 chaqliq toksikletga besib, axlat to'ng'iga opirib to'kish jarayonida bakli charchab ketgan bo'lib, bir kunlik tozliq ishini tugitib, ishdan tushib uyga qaytib kelgan Saram qizi Aliyaning bir televizor filmiga hangliqqan holda qarab, o'ylanimi yig'ishtirmay, oshxonada qochqumishlar yig'liq holatda o'tirganini ko'rib, achchiqdan yerilg'udek bo'lib, "Hey, Aliya, sen bir qiz bola bo'lib qoldingmi? Burunqi vaqtlar bo'lsa, senchilik 13-14 yoshli qiz bolaning allaburun to'yini qilib, erga berayotgan, bir erning bir uyning hudisidan chiqayotgan vaqtlar edi. Sening attingga qarab baq, ha? Qarisi to'gidek bo'yi besting bor. Yeshingmi 14 ga kiray deb qoldi. Ammo aqling faqat cho'ng bo'lmayotdi, jumi. Maktabdan necha soat ilgari qaytib kelgandikan. Hey, Mao apam bir kun kashkicha shuncha jafoliq ishlab, pul tepib, kiyimiz deganni kiygizib, yeymiz deganimizni yegizib, o'qish qurollarimizni ham materiallarimizni kam qilib qo'ymay, bizni hech kimning oldida bir chiroy sarg'at qizmay, holimizdan xabar ilib kelyotdi. Ozroq bo'lsa-mu kuchim yetkidek uy ishlarini qilib, opamning qo'lini bo'shtay deydiganda o'ylab boqmaysan, ha? Sen qachon bir aqling cho'ng bo'lib, jinimga asqatqudek bo'lasan? Saram shundaq deginicha chala vaqab supurgini ilib, qizi Aliyani udul kelgan yeriga urushqa boshladi. Dal shu paytda teshidan kirib kelgan Mardon ittik kelib opasining qo'lidagi supurgini silkib tortib olib, "Nim qilyapsan, opa? Sarang bo'ldingmi? Bechora singlimni urib o'ltirib qo'yay deganmiting? Hadisi ishlagan yeringni charchab yoki sal sirtda ochiqing kelib qolsa, uyga kelib ochiqingni singlimdan chiqardi ekansan. Urib ochiqingni chiqarmoqchi bo'lsang, mana meni ur. Singlimga qo'l tekizguchi bo'lma." Mardon shundaq deginicha ittik kelib, opasi Saramning tayiqidan o'zini qochirib, uyning bulung'iga kaplashibla qolgan singlisi Aliyani o'rnidan turg'izib, uningga ich ag'ritgan holda
Yaşlarını sürtüp. Bo'ldi, yo'qlama jinim singlim. Mana endi men qaytib keldim. Hech kim sen tok etib qo'l tekkizolmaydi. Degenicha uni ko'tirgandek yo'lashtirib, yotoq uyga ilib kirib ketgan edi. Hamda yotoqning ichini taqib olgan edi. Bu vaqtda Saram o'g'li Mardanning singlisi Aliyaga kuyunishlaridan suyunib, xayolida mendan keyin qolsimi, singlisiga xuddi uning otasidek kuyunib, qo'g'daydigan o'xshaydi deb nihoyatda suyunib ketgan edi. Keyingi kunlarda bo'lsa, har qatim Saram ishdan kelgan vaqtlarda akisingil ikkisining bir-birsiga yaqinchilik qilib o'ltirganini ko'rsimi, boshqacha o'ylab ketmagan edi. Hatta tamoq vaqtlarida Mardan qochsidagi maysiz go'shtlarni singlisi Aliyaga selib beradi. Qo'rimi sayning ichida singlisi yoqtirmaydigan say ko'ktatlar bo'lsa, opsi Aliyani yeyishga majburlasa, Aliya bechoralarcha tumshuqini ushlab, akisi Mardanga qaraydi. Bundaq vaqtlarda Mardan opsi Saramga bo'ldi qilg'ina opa, so'nim yoqtirmaydigan ko'ktatlarni uning yeyishiga majburlab turdi ekansan. Bo'ldi, so'nim yemasa malli yevtay. deb odatda o'zini yaxshi ko'rib yemaydigan ko'ktatlarni singlisi uchun yetdi. Mardan bilan Aliya maktabdan qaytib kelgan vaqtlarda to'lisiga yotoq uyga kirib olib, pixildab kulishib, chaqchaqlashib o'ltiradi. Bundaq vaqtlarda Saram yotoq uyning eshigida paydo bo'lg'adak bo'lsa, bizning diqqatimizni chashmag'in, topshiriq ishlayapmiz, deb opisi Saramni yotoq uyga kirgizmaydi. Bir qatim Saram tuyuqsiz bir narsa lozim bo'lib, yotoq uyning eshigini ochib kirganda, o'g'li Mardanning singlisi Aliyani quchqiga ilib o'ltirganini ko'rib, butun badani tikanlashib, ko'z oldi qorong'ulashib ketgan edi. Ammo o'zini tezla o'ngshab, balkim singlisiga amroqlik qilib, shunday qilgandi deb, ortiqcha ishlarni kallasiga keltirmay, xotirjam ishiga ketgan edi. Bu ishlarni birma-bir ko'z oldidan o'tkazgan Saram, bayotin qizi Aliya bu ishni akam qilgan, akam bilan ikkimiz mushunda xatolik o'tkazdik degan vaqtidala kallasiga kelgan bo'lib, qizi Aliyaning boshqalarni qo'g'dab qilish uchun o'zining aksi Mardanga tuhmat qilyotidi degan xayollari allaburun g'oyib bo'lgan edi. Onu yaşlıq ala. Abdori Arzugül Ekrem. Mikrofon aldıda Yusufcan Abdurrahman. Bahargül Habibullah. 9. kısım. O bir haza put-qo'li mag'dursizlangan holda yetib ketgandan keyin kallasiga to'yuqsiz bir ish kelgandek mishildab yig'lab o'ltirgan qizi Aliyadan so'radi. Hey, Aliya, maktabinglarda fiziologiyalik ta'lim tarbiyasini faqat qiz o'quvchilarga beramdi yoki o'g'il o'quvchilarga so'zlamdi? Asli burun bu darslarni sinfimizda qiz o'g'il o'quvchilarga aralash o'ltirgan vaqtda so'zlaydi. Fiziologiya jihatdagi badan o'zgarishlarni so'zlaganda ba'zi atalg'ularni o'qituvchilar ochiq oshkora so'zlaydigan bo'lg'achqa, o'g'il savoddoshlar bezanglik bilan pixildab kulib, qiz savoddoshlarga qaraydi. Qiz savoddoshlar bo'lsa, iza tortqanidan yuzlarini etib, beshini partining ichiga tiqib olgudek bo'lib ketadi. Tanaffus oralig'ida o'g'il savoddoshlar qiz savoddoshlarga o'qituvchi so'zlagan shu atalg'ularni eg'izdan tushirmay, so'zlab, qiziq tema qilib oladi. Shuning uchun keyingi vaqtlarda
Qız savaqdaşlarga ayrim bir soatlik ders qilib, qiz o'g'illarning balog'atga yetish va o'sib yetilish jarayonidagi fiziologiyalik o'zgarishlarni ayrim so'zlaydigan bo'ldi, dedi. Asli Saran boshlang'ich maktabgacha o'qib, 4-sinfga chiqqandala otasi To'xta aka. Qiz bola degan hamon bir kuni talaloq bo'lib, to'y qilib bola tug'di. U hamon talaning odami. Qiz bola bo'lgandan keyin o'qib nima qiladi? Eng yaxshisi uyda uy ishlarini o'rgansin. deb maktabdan to'xtatib olgan bo'lg'achqa, o'quvchilarga so'zlanadigan bundaq darsning borligini bilmaydi. Aliya gapini davomlashtirib, keyin men Mardan akamga, aka, bugun bizga sinfda muallim qizlarning o'sib yetilish va balog'at yetish jarayonidagi fiziologiyalik badanda ko'riladigan alomatlarni so'zlab berdi. Muallimning aytishicha, uydagi qiz o'g'il bolalarni kichkidan bir-birsidan ayirib, ayrim yotoq uyda yotqizib ko'ndirish kerak ekan. Qiz o'g'illar 13-14 yoshlarga kirgan vaqtidan boshlab bir-birsidan o'zini chatga olmasa bo'lmaydi. Agarda undoq bo'lmaganda bir-birsiga bo'lgan normalsiz talpinish, his tuyg'ular, bir-biriga bo'lgan amroqlik va qiziqish bilan xato ishlarni qilib qo'yib, Qur'oniga yetmay turiblar, bo'yida qoladigan, kichik turiblar, oxirini mo'ljalligisiz pushaymonga qoladigan ishlar bo'lib qilishi mumkin. Sizlarga shundoq dars o'tamdi. Muallimning degan gapiga qaraganda, biz haqiqatan xatolashib qoldikmi qandoq aka? Men bek qo'rqyapman. Agarda muallim degandek bo'lib qolsa, meningmi bo'yimda qolsa, qandoq qilaman? deb yig'lab turib so'rgan edim. Ammo akam parvosizlik bilan, "Ansirma Aliya, muallim degan ishlar 1% egallaydigan. Odatda muallimlar undoq bo'lish mumkinchiligi yo'q. Ishlarni ko'p turibli shundoq so'zlaydi. Haftada 1 soat so'zlab turdi. Sen tek kichik tursang, biz bir-birimizga omroqlik qilib undoq ishni qilib qo'yganga hargiz sening bo'yingda qolmaydi. Xotirjam bo'lgin." Aka, muallim sizlarga balog'atga yetmay turib, qiziqish va havas qilish tufaylidan bundoq ishni qilib qo'ysa, xato bo'ladiganligi to'g'riliq dars so'zlab, bundoq qilmishning xato ekanligini aytgan tursa, yana nimishqa men bilan bundoq qilasan? degan edim. U meni chin quchoqlab bag'riga besib, suyib turib, muallimning bir qatimliq o'smirlarning fiziologiyalik badan o'zgarishi va mijozdagi psixika omillari to'g'riliq dars so'zlab berganda, shu soatlik darsdan tushib, tanaffus orlig'ida bizning binodagi Bilal degan savodishim bizga, "Hey og'aynilar, sizlarga ajoyib qiziq ishni birni so'zlab beray. Tunugin maktabdan qaytib uyga borsam, opam bilan dadam tex ishdan qaytib kelmabdi. Ular bor vaqtida topshiriqni ishlar, mashq qilgin deb faqat televizor ko'rgil bo'lmaydi. Shuning uchun ularning uyda yo'q bo'lgandan bakla xushal bo'lib, bu fursatdan foydalanib, rosa bir chambash filmlarni ko'rib olish maqsadida uydagi DVD apparatini ichib, kino ko'rishga boshladim. Birdam ko'rgandan keyin u kinodan zerkib, boshqa chambash film plastinkasini tanlab ko'rish uchun otamlarning kutubxon uyiga kirib, ishkabdan plastinkalarni birma-bir ilib, ustidagi rasm va xatlarni o'qib turib, tuyuqsiz kitobning ostiga bostirib qo'ygan bir plastinka ko'zim tushib qoldi. Qopdagi suratga qarsam, shundoq dahshat chambash filmidek ko'rindi. Onunğa qiziqib, DVD apparatiga silib ko'rishga boshladim. Ammo televizor ekranida ko'ringani boshqa bir dunyo. Hay, sizlar aytib boqinglar-chu, men ekranda qanday ko'rinishlarni ko'rdim. Biz hammamiz uning aytgan so'zlariga qiziqib, tushma-tushdan so'zlashga boshladik. Dahshat, chambash, mushtlish ko'rinishlarni ko'rgansan shu. Hay, qo'rqinchli jin alvastilar ko'rinishlarimikan ya. Qarag'anda sirliq oroldagi bir ko'lda timsohning odamlarni iziqtirib birma-bir ko'l ichiga so'rab kirib ketgan ko'rinishlardi shu. Ammo u
Hey, ağaynilar, sizlarni shuncha aqlli desam, biringlarmi topolmadinglar? Men televizor ekranidan bayatdan muallim so'zlagandek, oshunda ko'rinishlarning naq o'zini ko'rdim. Texi uningdan vahshiydanlar. Oldida ko'rinish boshlanganda hayron bo'lib, ko'zlarim chamdek ichilib, nafsimni to'xtab qolgandek, o'pkam eg'izimga kaplashib qoldi. Keyin qonlarim xuddi tumurimdan etilib chiqib ketilgandek chinqilib, butun badanlarim uyushib, tomirlarim qizishqa boshladi. O'zimni yo'qotgan holda yarim soatdek ko'ribdiman. Bir vaqtda soatga qarasam, otam-opamning ishdan qaytib keladigan vaqti bo'lib qopti. Aldirash o plastinkini chiqarib, joyiga silib qo'yib, yotoq uyimda topshiriq ishlagan qiyofatga kirib o'tirib oldim. Ammo hili bayatdan ko'rgan ko'rinishlar ko'z oldimga kelib, butun badanlarim qizib, badanimning bir joylari o'zimga bo'ysunmay ovora qilishga boshladi. Shuningdan keyin fursat topsamla, ota-onam uyda yo'q vaqtida ancha-muncha ko'rib turman. Shunglashqa muallimning u gaplari menga ancha bir yengillik bilinmaydi. Bilalning gaplarini anglagandan keyin hammamiz uningga bakli qiziqib qolgan edi. Birdilla Qamar degan saboqdishimiz Bilalning so'zlariga ishonmay, shundoq dedimi yoki uni daydayga silish uchun dedimi o'qimadim. U ko'zlarini chimchiqlatgan holda: "Hey, Bilal, yolg'onni xuddi rostdekli so'zlaydi ekansan-a? Nadim hozirgi kunda undaq seriq mazmundagi plastinkalarni topqil bo'lsin. Hozir davlatimiz seriq mazmundagi ish harakat, plastinka degandek narsalarga zarba berib, butunlay yig'ib, tozalab, ko'ydirib tugatgan tursa. Agar gaping rost bo'lsa, bizni uyingga ilib chiqib ko'rsatib baqa, andan sening gaping ishonamiz", dedi. Bizmi tushdim. Shu emasmi? Bugungi kunda nada undaq narsalar bo'lsin? Bilal, sen rostli yolg'on gap qilyapsan, deyishdi. Uning g'ururiga tegib, bizning maqsadimizmi hayotning savodishimiz o'xshash Bilalning tishiga tegib, uning bilan uyiga boshlab ilib chiqib, dayni ko'rsatib qo'yishni qo'lga keltirish edi. Oxiri bizga shuncha gap qilib, gapining rostligini isbotlab bo'lolmagan Bilal, chatoq yo'q, og'aynilar. Bugun maktabdan tarab, sizlarni bizning uyga ilib boray. Ta'liminglar bo'lsa, uyda ota-onam yo'q bo'lishi mumkin. Agarda uyda ota-onam bor bo'lsa, sizlarni men bilan birga topshiriq ishlagil keldi deyman. Sizlarni chandırib qo'ymanglar jumo, dedi. Bizmi shundoq deyishib, soatlik dars oraliqidagi tanaffusni to'shqozib, darsga kirib ketdik. Yusufjon Abdurahmon, Bahargul Habibullah. 10-qism. Biz darsdan tushgandan keyin Bilal bilan deyishganimiz bo'yicha sumkalarimizni ko'targan holda uning bilan birga ularning uyiga birga topshiriq ishlashni bahona qilib chiqdik. Ta'limimizga Bilalning ota-onasi texi ishdan qaytib kelmagan ekan. Bizga Bilal aytib bergan seriq lentini ko'rishga taqatimiz toq bo'lib, behli qiziqayotgan edik. Bilal eshikni ichidan taqagandan keyin Aldirash otasining kutubxona uyiga kirib, Rasululloh bir VCD plastinkasini olib chiqdi. Biz Bilalning qo'lidan plastinkani olib, o'rib-cho'rib ko'rishga boshladik. Ammo plastinkaning sirtida nihoyat vahshiy, mushtashqan, dangliq jambozlarning suratlari tushirilgan bo'lib, biz ichidagi mazmunlarni ko'rishga behli qiziqishga boshladik. Bilal binoning derisidan pastga bir qarab qo'yib, ota-onasining mashinasining qaytib kelmaganligini jazmlashtirgandan keyin Aldirash DVD apparatiga plastinkani soldi. Televizor ekranidan bir muncha inglizcha xatlar chiqqandan keyin seriq chashliq bir ayol bilan bir chet ellik ingliz tilida bir nimalarni deb so'zlashga boshladi. Ondan ular bir-birisi bilan suyishib, ondan ayol erning kiyimlarini soldirishga boshladi. Ondan o'zimi kiyimlarini silib, onadan tug'ma holatga kelgan edi.
Öy içideki soğudaşlarının hammasi ko'zimizni birli yumib açsaq, ekran o'chib qoldigandek, ko'zlarimizda xuddi paqqitashgan so'ymadak ko'rinishlarning ichiga kirib ketgan edik. Bilal aytgandek, ular bir hazar suyishib turgandan keyin Rasululloh xalqiningdek ishni qilishga boshladi. Biz o'zimizni yo'qotgan holda ekranga qadlab qolgan edik. Hammamizning tiniqlarimiz etiklab, badallarimizning sezgir joylari tevrashga boshladi. Ammo toza pez yerga kelganda palanpayda oyoq tevishini anglab, Bilal aldirash DVD apparatini o'chirib, plastikani kutubxonaga akirib joyiga qo'ygandan keyin hammamiz oldin ola tayyorlab qo'ygan daftar kitoblarimizga bahchi kirib o'tirdik. Ammo bizning hasrashlarimiz xuddi hozirla chilishga tushgan yoki yugurish musobaqasiga tushgan chempionlardek aniq bilinib turadi. Shu kundan boshlab maktabga borsammi, qiz savodoshlarim, hatto o'qituvchimiz Ruqiya xonimmi ko'zimga o'sha biz ko'rgan plastikadagi ayolda ko'rinib, o'zimni tutolamay qolatdim. Shuning bilan sana aqlliq mehrimni berib, amriqlik qilib yurgan vaqtlarimda sening cho'ng dadam, cho'ng onamning xo'rak ovozidan qo'rqaman deb, mening qo'ynimga kirib yetishing bilan badanimdagi xayri istaklar qaytadan qo'zg'alishga boshladi. Har qatam o'sha ko'rinishlar ko'z oldimga kelganda, men o'zimni tutolamay, seni bag'rimga bosatdim. O'zimga hay beratdim. Ammo keyincha zadili barlashib beramadim. Seni xuddi o'sha plastikadagi ayol suyishgandek suydim. Sen qarshilik qilmading. Balkim sening badallaringdimi biz o'ligilik talpinish, intilish bo'lgan bo'lishi mumkin. Oxiri o'zimni tutolamay, sen bilan o'sha ishni qildim. Ammo seni bekli yaxshi ko'rman jinim singlim. Sendan ayrilmayman. dedi. Shuningdan keyin akam menga texim amriq bo'lib ketdi. İkimizning orasida bir-birimizdan hiyiqish, tap tortish aslo bo'lmaydi. Mumkin bo'lsa, sizning faqatla ishdan qaytib kelmasligingizni, bizga daxl qilmasligingizni tilaydim. Har qatim akam meni quchoqlab, badallarimga so'yganda, oyoq tarafimni silg'anda, ko'kslarimni bijiqlab sho'rg'anda, bakla huzurlanib ketatdim. Akam bilan ilqindek ishni qilgandimu, burunqidek og'irmaydigan, hatto menga beka xo'sh yoqadigan bo'lib ketgan edi. Burun akam menga yolvorib, yilinib yaqinlashgan bo'lsa, keyingi kunlarda men akamni o'zim xohlab, yaqinchilik qiladigan bo'lib qoldim. Oppa, meni kechiring. Men akamni bekli yaxshi ko'raman. Akamdan ayrilamayman. Aliya apsining putlariga esilib, o'nsilib yig'layotdi. Saranning endi qizining keyingi gaplarini anglashga faqatla taqati qolmagan edi. Hozir Saranning nervisi tormozlanib qolgandek, o'zining sadi nim o'ylayotganini bilmaydi. Uning yuragi qetib qolgandek, nervi sezimlari tormozlanib qolgandek turadi. Yoki ko'zdan birato'mim yosh chiqmadi. Saram uydan chiqib, palanpaydan tushib ketayotgan vaqtida uningga uchirgan kishilar va qo'shnilari salom qilgan bo'lsa-mu, lekin Saram xuddi bu yerdan o'zidan boshqa hech qanday mavjudot yo'qdek, ko'zlarini bir nuqtaga tikkan holda kishilarning salomiga parvosiz palanpaydan tushib ketyapti. Uningga uchirgan qo'shnilari azaldan shuncha xushchaqchaq, nihoyatda chiqishqoq, o'zlari salom qilmasimu, oldida ahvol so'rab salom qiladigan bu ayol qo'shnisining birdilla 80 gradus burilib, o'zlariga parvosizlik bilan qarabmi qo'ymay ketayotganiga aqli hayron bo'lgan holda qarishib uylariga kirib ketishdi. Saram ketyapti. O'zining zodi nega boradiganligini, nemishqa manganligini, hatto qayerda to'xtaydiganligini bilmaydi. Hozir 2 oy ko'rilib, bahor bayrami yengili oxirlashgan mezgil bo'lg'achqa, qishdan beri xuddi bahor bayramini saqlab turgandekla, yo'g'on juvudak qishliq mamuk chaponlarini silib, tashlagan kishilar yenik plash chaponlarini kiyib, yoqalarini o'ri qilib yurishadi.
Bu yil qish xuddi uchi bordek sovuq bo'lib, so'ngak-so'ngakdan o'tib ketgan sovuq havomu xuddi bahor bayrami bilan tangla nagidir g'oyib bo'lgandek, bayram o'tib necha kun bo'lmayla havo xeyli isib, qishdan beri yoqqan qorni supurib, yo'lning ikki qasnig'idagi manzara, daraxt va gulliklarga ittirib, muz hosil qilib turgan qor parchalarini kunduzi havoning issiqligidan erib, suv hosil qilib turadi. Ammo kashligi quyoshning g'arbga petishi bilan tang jahon muzlab, qishdagidek bak sovuq bo'lmasimi, yanada odamning do'lisini qo'rib turadi. Hozir necha vaqtdan beri kishilarni andishiga silib, yamrab yurgan yoqimli kasal bu nahiyada dal to'kis kontrol qilingan bo'lib, to'y-to'kun, restoranlarni va kashlik bozorlarni butunlay ichivatgan bo'lg'achqa, necha vaqtdan beri uyda o'ltirib, ichisi qilib ketgan shahar aholisi har xil to'y-to'kun, xatni to'y, beshik to'y, gul choy degandek ma'rakalarni cho'ng restoran, ma'raka zallarida o'tkazayotgan bo'lg'achqa, necha vaqtdan xiyolini tinjib qolgan shahar ichi mana amdi qaytadan qaynam tashqinliqqa cho'mgan edi. Yoqimliq kasalning sababidan yurak oldi bo'lib ketgan kishilar xuddi mushu ichib etilgan mezgilda har xil to'y-to'kun ma'rakalarni qilib olmasa bo'lmaydigandek, shanba yakshanbani saqlamay restoranlarning bekor bo'lgan vaqtini to'g'irlab, ma'rakani o'tkazaveradi. Bu sababdan burunlarda shanba yakshanba kuni marka bo'lib, boshqa kuni tayyorlik bilan chuvin qo'rib o'ltiradigan restoranlar mana endi boshqadili jonlanib, bozorga chiqishga boshlagan edi. Ishchi xizmatchilar bo'lsin, odatdagi dehqon kishilardan bo'lsin, boshda bira oygacha bozorning ichilib ketganligidan nihoyat xushal bo'lib, borgan ma'raka so'rinlarda pul deganni ayamay qo'yib, so'rinlarda kerilib, o'yin tomosha qilgan bo'lsa, mana endi ikki odam bir yerga kelsa, mushu kunlarda uzildirmay ma'rakaning jixlab ketayotganligini, ma'rakaning jixlig'idan u oydan u oyga olgan maoshining borgan ma'rakalarga xinilik qo'yishga chiqish qilmayotganligini aytib, zarlanayotgan edi. Shundoq bo'lsa-mu, qo'l yuvg'anga yuz yuy deb, kishilarning odam etib chillagan ma'rakalariga bormasa texi bo'lmaydi. Onun üstiga hozir necha vaqtdan beri savdo qilolmay, ichilari siqilib ketgan kash bozorchi savdogarlar yuqum tizginlanib, hamma ishlar normallashib, kashlik bozorini ichivatgandan keyin birdilli jonlanib, kashlik bozordagi har xil kiyim-kechak, meva-cheva, sayko'ktat, qo'y kalalarning go'shtlarigacha rad tartibi bo'yicha esivitilgan bo'lib, odatdagi vaqtlardagidan bu kashlik bozordan setib olgan mahsulotlarning bahosi alohida arzon edi. Shuning uchun odatda ishdan tushgan ishchi xizmatchilar bo'lsin yoki uyda bekor o'ltirgan oila ayollari bo'lsin, kashqurun bo'lgandan keyinla aldirash kashlik bozoriga kelib, bir necha kunlik uyga lozimlik bo'lgan sodisini qilib, birar qacha purchaq ishi, bir necha ziq kavob yeyishib, qaytib ketishadi. Kashlik bozorining eng jonlanib qiziydigan joyi yemakliklar shaharchisi edi. Bu yerda tunurga yiqilgan har xil cho'ng kichik non, qatlama, go'sht girda, samsi sambuslardan tutib, har xil to'g'u kavoblari, beliq kavoblari, o'pka hesib, ish qilib, yeyman, ichiman desa, to'g'u sutidan boshqa hammasi tepiladi. Saram qandaq qilib binodan tushib, o'zining xeyli uzun yo'lni besib, bu kashlik bozorga kelib qolganligini o'zimi sezmagan edi. Hurmatlik asar anglag'uchi ham o'qirman do'stlar. Saram o'ylasa xiyollig'imi, uxlasa tushugimi kirmaydigan bu ichinishlik reallikqa qandaq muomala qila? Agar buningga qiziqsangiz, nazaringiz keyingi qismlarda bo'lsin.